Siz o'zingiz haqingizda gapirib bersangiz. Har 6 oyda davolanardim. Davolanmasam davleniyam shu darajada oshib ketardiki, 240 ham bo'lib ketgan kunlarim bo'lganda. Qo'rqmadingizmi? Ichib ko'rgan paytingizda menga salbiy ta'sir qilishi mumkin degan fikr o'tmadimi? Yo'q, o'tmadi. Negaki bitta ichganim o'zida men foydasini sezdim. Miyangizda kislorodni goladaniya bo'lgandan keyin boshingiz shunaqa yomon og'riydi, bosh og'ruvlaridan xolis bo'ldim. 2 marta ichdim, 3 oy pereriv bilan. Foydasini sezdim lekin. Yaxshi sezdim. Yaxshi sezdim. Assalomu alaykum qadrdonlarimiz, bormisiz, omonmisiz? E'tiboringiz markazida Velnor dasturi va bugun biz aynan Arofat onamiz bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Dasturimizni ko'rib turganimizdan xursandmiz, mamnunmiz. Va aynan siz o'zingiz haqingizda gapirib bersangiz. Yoshingiz o'tgan sari kasallaringiz sekin-sekin chiqib kelaverar ekan. Men oldin yoshligimda donor bo'lganman. Asorati qolgan. Asorati gipertoniskiy bolezn. IBS bo'lgan. Uchutda turganman. Davolanardim. Har 6 oyda davolanardim. Davolanmasam, mana shu gipertoniya kasalligi meni juda ham yomon bezovta qilardi. Va davleniyam shu darajada oshib ketardiki, 200, 220, ana 240 ham bo'lib ketgan kunlarim bo'lganda. O'zim hamshira bo'lib ishlaganim bilan bilmayman, bolnitsadan chirasa qo'rqaman. Davolanganim go'da 2 oyga, go'da 3 oyga yetardi. Go'da umuman foydasini ham bilmasdim. Shu dugonam menga mana shu kompaniyani choyini tavsiya qilib qoldi. Ichib ko'r, foydasini bilsang, keyin borarsan, olarsan dedi. Qanaqa o'zgarishlar bo'ldi choyni oldingiz? Choyni ichganimda mana choyni issiq ichish kerak ekan buni. Sal ilitib ichsa yo sovuqroq ichsa, davleniyani ko'tarib yuborar ekan. Issiq ichsa, davleniyani tushirar ekan. Keyin men bitta oldim, 2-3 ta pochkasini o'rtog'imdan. Uyda 1-2 kun ichib o'zimda sinadim. Menga yoqdi. Yaxshi ta'sir berdi. Yaxshi o'zgarish bo'ldi. Davleniyam 120 ga 80 ga tushdi. Shundan keyin shu kompaniyani yaxshi ko'rib qolib, mana shu bir pela choyini ichib, sevib, shu yerga keldim. Kelganimdan keyin mahsulotni o'zim uchun sotib oldim. Buni keyin boshqacha xususiyatlarini ham sekin-sekin o'rgandim. Boshida o'zi ko'pchilik yurtdoshlarimizda shunaqa tuyg'ular bo'ladi. Ya'ni biologik faol qo'shimcha deyilganda odamlar cho'chiydigan darajaga yetib keldik. Chunki salbiy o'sha alomatlarni olib kelgan mahsulotlar ham talaygina hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarni kuzatayotgan bo'lsak, qo'rqmadingizmi? Ichib ko'rgan paytingizda menga salbiy ta'sir qilishi mumkin degan fikr o'tmadimi? Yo'q, o'tmadi. Negaki dorilarni ham hamisha ichganingiz bilan qattingizgadir yaxshi ta'sir qiladi, qattingizgadir yomon ta'sir qiladi. Nojo'ya ta'siri bo'ladi baribir. O'shaning uchun tavakkal qilib ichdim. Allohga tavakkal qilib. Tavakkal qilib bitta ichganim o'zida men foydasini sezdim. Mana ko'chaga chiqsam, o't-betga borib kelsam, borib kelganimdan keyin boshim juda ham qattiq og'rirdi. Bosh og'rig'igacha chida olmasdim. Og'riq qoldiradigan dorilarni kuchli-kuchlilarini ichardim. Kelganimdan keyin shu bir pela issiqqina mana shu choydan damlab berishadi, ichaman, rohatlanaman. So'z bilan tushuntirib bera olmayman qanaqa darajada rohatlanganlarimni. Keyin buni orasida nevaralarim sal shamollab yo'talib qolishdi. Lekin instruksiyasini o'qisam, tomoq og'riganda ichsa ham foydasi bo'lar ekan. Shamollaganda ichsa ham foydasi bo'lar ekan. Keyin chaqaloq bolalarga ichirsa ham mumkin ekan. Menga mana shu tomonlari yoqdi-da, yoqqani uchun yaxshi ko'rib keyin kelib o'zim sotib olib suhbatda bo'ldingiz. Suhbatlarda bo'ldim. Qaysi yana boshqa mahsulotlari bor ekan, ular haqida yana qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'ldim. Menga yoqdi-da shu kompaniya. Resveratrol mahsulotini ham menimcha hozirgi kunda o'sha iste'mol qilyapsiz.
Bu qanday o'zgarishlarni sizga o'sha taqdim etdi? Men davleniyingiz hadeb chiqib tushavergandan keyin xotirangiz pasayadi. Keyin ko'p ukol olganingizda qon tomirlarning stenkalari xurubkiy bo'lib qoladi. Sag'alga yorilib o'sha dorilar qabul qilayotganingizda podkoja ketib qoladi. Yurak sohasida og'ruvlar bo'ladi. Resveratrolni ichganimda hammadan ham yoqqani menga xotiram yaxshilandi. Xotiram sal zaif bo'lib qoluvdi, sezdim xotiramda o'zgarish bo'lganini. Lekin yuragimda 1 minutda mana bizada 60-70 uradigan bo'lsa, menda 90 marta urardi, 100 marta, 90 marta urardi. Ana o'sha urishlari kamaydi menda. Qon tomirlarida ukol qilayotgan paytda o'sha sezildi-da. Miyamga kislorod yetib borishini yaxshi ta'minlab berdi. Ichilishda qiynalmadingizmi? Bu xo'p, bilsak bo'ladi, bu choy. Choyda qiyin emas. Bu esa kapsula shaklida qilingan. Qiyin bo'lmadimi? Yo'q, qiynalmadim. Hech ham qiynalmadim. Qiyinchilik tug'dirmaydi. Yo'q, qiyinchilik tug'dirmaydi. Kimlargadir tavsiya qildingizmi bu mahsulotni? Tavsiya qildim. Mana misol uchun ikkita o'rtoq shu kompaniyaga kelganimizdan keyin biza sinfdoshlar bilan bir oyda bitta uchrashib turamiz. O'shanda sinfdoshlarimizni hammasiga tavsiya qildik. Xohlovchilarga olib berdik. Ular ham foydasini sezishdi. O'sha yurakda aytyapsiz, o'sha xotiralar pasaydi. Yana qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan o'sha paytlar? Miyangizda kislorodni голодание bo'lgandan keyin boshingiz shunaqa yomon og'riydi. Choy ham mana yaxshi ta'sir qilib og'ruvlarimni qoldirgan. Resveratrolni ichganimda-ku umuman zaiflashgan xotiralarim yana o'ziga tiklanishga harakat qildirdim. Harakat ham qildim. Ancha-muncha narsalarni eslab qolish qobiliyatim yana tiklandi. Bosh og'ruvlaridan xolis bo'ldim. Boshim hozir umuman og'rimaydi. Shu bosh og'rig'idan xolis bo'ldim. Yaxshi natijalarga sekin-asta erishyapsiz. Qancha vaqtda ichdingiz mahsulotlarni? Ro'ybush choyini menyudan исключить qilmaganman. Nima deydi? Har doim ichib Har doim ichaman. Har doim buni ichaman. Issiq holda o'sha 3 litrli termosga damlab olib, kun davomida ichkim kelganda olib, ho'plab ichaman. Men endi to'g'ri ovqatlanishga borganman-da, shuning uchun suvni qanaqa ichish rejimini bilaman. O'shanga qarab, ho'plab ichib. Resveratrolni-chi? Resveratrolni 2 marta ichdim, 3 oy pereriv bilan. Foydasini sezdim lekin. Yaxshi sezdim. Yaxshi sezdim. Bundan oldin menimcha o'sha boshqa nima deydi, kimyoviy moddalar qo'shilgan mahsulotlardan ichgansiz yoki bo'lmasam boshqa biologik faol qo'shimchalar bilan o'sha to'ldirilgan mahsulotlardan foydalangansiz. Ularda qanday natija bo'lganmi? Endi ularda natija bo'lmagan deb ayta olmayman. Ularda ham bo'lgan-ku, lekin bu darajada uzoq vaqt davom etmagan natijalar. Natijalar bo'lgan 15 kunga, 20 kun orasida bo'lgan natijalar. Buni ichganimda aytibman, mana 3 oy bitta korobkasini ichdim, resveratrolni. O'shani ichganimdagina ta'siri 3 oygacha yetdi. 3 oyda xuddi shuni yana boshqatdan takrorladim. Mana Xudoga shukr qilaman, hozir yaxshi yuraman. Lekin choyni to'xtatmasdan ichaman. Hozir o'sha dilida shubhasi bor insonlar bordir. Bizning kuzatuvchilarimiz orasida hozir bunaqa reklamalar ko'p-da. Biz sizni majburlab chaqirganimiz yo'q studiyaga, to'g'rimi? O'zingiz xohlab keldingiz va xohlab gapiryapsiz. Mana shuni ichmoqchi bo'lganlar, lekin dilida shubhasi borlarga nima deya olasiz? Shubhani yo'q qilinglar. O'zingizlarda shu choyga ishonch hosil qilinglar. Ishonch hosil qilib shu choyni ham, mana resveratrolni ham iste'mol qilsanglar, foydasi bo'ladi, zarari bo'lmaydi. Avvalo ixlos. Dorilarga qo'shimcha sifatida, biologik faol qo'shimcha sifatida mahsulotdan iste'mol qilsangiz bo'ladi. Juda ham ichilishi oson. Oson ichilishi. Mahsulotni ko'rsatib o'taman. Tak 60 ta bo'lar ekan. 60 ta. 60 ta kapsula bo'ladi va bu 1 oyga bemalol 1 oyga yetadi. 1 oyga yetadi. Bir kunda 2 mahaldan ertalab mana ovqatdan oldin yarim soat oldin ichiladi.
kechki payt ichilayotgani kechqurun soat 9 da ichiladi. 9 da ichilgani 9 dan keyin organizm dam oladi, yotadi. O'shaning uchun bu juda ham yaxshi ta'sir qiladi. Yana resveratrol bitta tomoni yaxshiki, bu tarkibida kimyoviy moddalar yo'q. Bu o'zimizni uzumni ichidagi danagi bilan ustidagi po'stidan bo'lgan mahsulot. Demak, siz natijani yaxshi ko'rdingiz, bildingiz, sezdingiz. Mutaxassislarimiz sizdan xabar olib turishdimi? Ya'ni bu mahsulotni sizga taqdim etganlar? O'zim kelib turdim. Demak, ko'riklardan ko'riklardan o'tib turdim. Sezilarli darajada o'zgarish bo'lgani uchun, shuning uchun yuragida og'riq bo'lganlar, davleniyasi baland bo'lgan insonlarga mana shu ro'ybush choyi bilan resveratrol kapsulalarini tavsiya etaman. Bular ikkalovini birgalikda ichishganda natijasi tez ko'zga ko'rinadi. Arafat opa, hozir suhbatimiz davomida o'sha nabirangizga ham bu mahsulotdan berganingiz va ular ham o'sha foydasini sezganligini aytyapsiz. Demak, bu mahsulot yosh tanlamaydi. Yo'q, bu mahsulot yosh tanlamaydi. Kichkina o'sha chillasi chiqmagan chaqaloqlarga ham ichirsa bo'ladi buni. Buni ilu qilib ichirsa bo'ladi. Tomoq og'riqlarini ham yo'q qiladi. Bir xillarni yo'tali, mana dori ichganda yo'talga ta'sir qilmasligi mumkin. Lekin bu choyimiz bitta ichganda o'zgarish bo'ladi. Yo'talni ham qoldiradi, tomoq og'riqlarini ham yo'q qiladi. Qorindan bo'lganda kichkina chaqaloqlarning qornidan bo'ladi, o'shanaqa paytda ham ichirsa qorindan bo'lganini ham oldini oladi. Men o'zim nevaralarimga mana shu ximikat qo'shilgan dorilarga qaraganda mana shu choyimizni tavsiya qilaman. Tushunarli. Bugun haqiqatdan ham o'sha ko'pchilik yurtdoshlarimizni dilida bo'lgan o'sha savollariga biz javob topa oldik. Bemalol bu mahsulotlardan iste'mol qilsangiz bo'ladi. Tashrifingiz uchun rahmat. Siz bilan suhbatlashib xursand bo'ldik va ayni daqiqalarda bugungi dasturimizni yakunlaymiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Velnor kompaniyasi siz uchun xizmatda.